Ikkala avvalgi turimizda og'asi bittagina, keyingi turimizda softagina u. Yaxshi niyat olib borgan ekan. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun shu Botir do'stimiz shu Bekashovdan mashina o'tib ekan. Shu mashinalar, iloyim, shu yaxshi kunlarini iloyim minmak nasib etsin, to'ylarga minmak nasib etsin. Bundan biroq og'asi Jamol akam o'tmadi. Jamol akam, tabriklaymiz mashinalar bilan. Iloyim shu o'yinlarda qatnashib, Bekashovdan shunday mashinalar, bundan ham yaxshi mashinalar o'tmoq nasib etsin hammangizga, do'stlar. Hammangizga shu do'stlarimiz mashinalar bilan, yutuqlar bilan uylaringizga, xonadonlaringizga olib borib, shunday tabriklab, sizlarni shu xursand qilib yursinlar hamisha. Ha, Bekashovmadi? Ha, Bekashov, yanglishib yuboribman. Bekashovda, do'stlar. Alloh shu Bekashovdagi do'stlarimizga omad tilaymiz hamisha. Shundoq deymiz, tabriklaymiz. Avvalgi turimizdan og'a o'tibdi ekan, yaxshi niyat aytib qolgan. Endi yana gap turmasa, ikkinchi turimizdan iloyim, iloyim, ko'p ko'p gap turg'aymiz. Yaxshi kunlar mininglar. Ataxon buva, shu mashinalar bilan sizni tabriklayman. Xudoyim 100 yoshlarga kirib o'tirg'aysiz. Aqta chovliq yovliqlaringizning sonini bilmayin. Navbat bilan hammasına kelavergay mashina. Xudoyim endi Po'latvoy ham kelgay. Nelar ham, Palvonbeklar ham, Nodirbek ham kelgay. Xudoyim hamisha xonadonlaringizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lavergay. Shug'una Botirvoy ham shu bolalarning baxtina, taxtina suyanib, sog'lik, salomatlik bilan shu mashinalari o'ynab kirib haydab yurgaysizlar. Sog'lik, salomatlik bo'lar avvalambor. Xudoyim shu bolalarimiz ham, shu mashina beradigan bolalarimiz ham sog' salomat, hormay tolmay yurgaylar, Xudoyim mashinalar berib hammalarga tabriklab. Hasalka o'lincha hammani tabriklagaylar, Xudoyim. Yaxshi kunlar bilan, to'ylar bilan o'tirmoq turmoq nasib qilg'ay. Gelin shu kunlar ham yine birovlar o'tavergay. Tez, bekajon o'tgay. Bana hiç gelmedi bular. Ben ko'pdi da, lekin kelmedilar. Botirvoy nasib etgay, Xudoyim shu bolasi katta yigit bo'lg'ay. Xudoyim endi Alloh taolo egan. Xudoyim o'tavergaylar, bolalarimiz sog' salomat yuravergaylar, Xudoyim. Alloh taolo egan. Kanimiz gelgay. Iloyim, Xudoyim, hammalaring vaqti xush bo'lg'ay, hammalaring uyinda to'ylar, mashinalar o'tavergaylar, Xudoyim. Evvelambar bu daira qatnashuvchilariga assalomu alaykum deyman. Qolaversa, bu ishni tashkil qilgan bu yigitlarning ishlarini rivoj bergan ilohim. Umr kunlari uzoq bo'lg'ay, rizq ro'zlari farovon bo'lg'ay. Topganlari hamisha yaxshi kunlarni, to'y tomoshalarni ayolsin. Baxtimizda hamma og'zi sog' salomat bo'lsinlar. Mana kim? Hammalar tabriklaversinlar-da. Qanaqa endi, bu mashina tugmani bosmaysizmi? Bosing, ata, ha, молодец. Necha bilet oldingiz bundan? Birinchi o'yindan avvalambor assalomu alaykum sizlarga hammaga. Bekashov obunachilardan. Men birinchi turda ikki bilet oldim. Endi unda omadim kelmadi. Yana ikkinchi turda Allohim berib yana Birinchi turda qalay omad kelibdi-ku. Birinchi turda og'am o'tdi. Og'am o'tdi haqiqatdan. Yana ikkinchi turda, Xudo xohlasa, men o'tdim yani. Bir biletim bor hali bo'lgan. Omaddan bor. Bir biletga tabriklaymiz. Omad. Bir biletim bor hali. Haqiqatdan rost ekan. O'ynanglar, tozalasizlar. Hammaga nasib etsin. Bekashova ishoringlar. Asala Birdan ikki. tabriklaymiz Spark avtomobili bilan sizlarni. Ber bizi güzel Yüz verelim, meselesi yok. Yüz verin. Bana da betili geldi. Meselesi yok. Eyne vurulma. Oo, sen. Hadi gözmek yüz oldu. Qani, yana aziz obunachilarimiz, yana baxtga qarasangizlar, bu Avvalgi turimizda yana adingiz kimsiz? Jamoliddin. Jamoliddin og'amiz yana Spark avtomobilini o'tkazmoqda ekan. Yana endi bu turimizda esa. Botirbek aka. Botirbek og'amiz yana og'a ukalar. Og'asi yana Spark utib qoldi. Keyingi turimizda yana ukasi yana bir Spark ketdi. Do'stlar, ko'rdingizlarmi? 170 ming so'm. Честно o'ynagan haqiqatdan. Ava.